O'zbekistonda tramvay ishlab chiqarilishi mumkin. Manba.uz. Chexiyaning Praga Impex kompaniyasi bosh direktori Vladimir Festik boshchiligidagi delegatsiyasi mamlakatning O'zbekistondagi elchisi Yaroslav Sirov hamkorligida Samarqandga keldi, deb yozyapti Xalq so'zi. Mehmonlar tramvay yo'nalishlaridan foydalanish direktsiyasi davlat korxonasi rahbari Fayzulla Murtazoyev bilan uchrashdi. Muzokaralar davomida 42 yangi tramvay xarid qilish, Chexiyadagi tramvay zavodi bazasi kadrlarini tayyorlash va qayta tayyorlash to'g'risida kelishuvga erishildi. Shuningdek, chex mutaxassislari yordamida markaziy dispetcherlik punkti yaratiladi. Bekatlar esa yo'lovchilarga tramvay harakatlanishi jadvali haqida ma'lumot beradigan monitorlar bilan jihozlanadi. Shuningdek, yaqin orada yo'lovchilarga bepul Wi-Fi'dan foydalanish imkoniyati taqdim etiladi. Bitta yangi tramvay 1 million dollar turadi. Shu sababli bizga ularni xarid qilishdan bu yerda yig'ish foydaliroq. Kompaniya rahbariyati bilan Toshkent yo'lovchi vagonlar qurilishi va ta'mir zavodi bazasida birgalikda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish shartlarini muhokama qildik. Mahalliylashtirish darajasini 60%gacha olib chiqishni mo'ljallaganmiz, ta'kidladi Fayzulla Murtazoyev. Mutasaddilarga ko'ra, yaqin orada Toshkentdagi barcha tramvay vagonlari Samarqandga keltiriladi. Ularning bir qismi ta'mirlanadi. Bunga yaramaganlari esa ehtiyot qism o'rnida ishlatiladi. Mana minoksidil zakaz qiluvdik. Qarachi kimdan? Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Mana hammasi shahar, qishloq joyigacha o'zimiz joygacha olib kelib berishdi. Mana akamga rahmat. Bosh zakaz berdi, internetda o'zlaring bilasizlar, har xil narsalar bor, kimgadir ishonish kerak, kimgadir ishonmaslik. Lekin biz avval shu narsani sinab ko'rdik, bu hammasi ishonchli. Tversk oblast, Vishnevolovskiy, Solnichniy degan hammasigacha Aziz Usmonov nomiga, o'zimiz nomimizga Sankt-Peterburgdan mana 4-5 kunga keldi.